Ассаламу алейкум. Это ВД Янгеликлер информацион дастуры студияда Малике Абдуллаева. Маленький экспонат. Когда я говорил, то, что мы производим в районе. Посмотрите. Восемлик явы на вас. Разве на бальке помаду? Где-то там. Нам надо. Откуда садач? Это зимний яр? Сейчас Казахстан, в Россию продают. Да и нет. Они, да. طمبرة غينة يعني للآلات الموسيقية اسمه طمبرة هذا. وهذا كتاب أخيري كتاب. وطبعا هذا معروف لدى حضرتك اللوق اسمه هذا القرآن. نعم قال لك شو بوك أكشترا بوك. هو الأخرج دولة مدرسة. نحن نسمي الشارع هذا السبب. Саудия Арабистана Кралевина Узбекистан Ишманасы. Балатону Фаткаду Самарик Бейна. Информационный Академий Тактар Маркеза Директор Профессор Шабина Сухан. Хумет Бен Кюриш Сөзіні Хуметті Сакиме Туризм Маркезге Айландырыш Бойча Президентіміз Тәкіп Берген. Бізі Хумемімізді Нападок туризм, мерки, тадбиркорлыкта рываждандыш бойынша эле. Татория является одним из древнейших цивилизованных центров. In addition, there was ancient theater 2,500 years ago near the Kavatkala monument. All tourist services have been established to provide quality services to foreign visitors. Modern tourism services project with investment funds and swimming pool, amphitheaters, theme park, user presentation. Şu cümleden demiryol vağzalı mevcut. Halkara A380 magistral Büyük İpek yolu. Сегодня в районе есть необходимая инфраструктура для предпринимательства во всех сферах. В нашем районе есть железнодорожная станция, проходит международная автомагистраль. Сондай-ак туризм тарабы инфраструктурасын ішке туризм тарабарландыру, туризм потенциалын улыбнасиятлау, кадрлар потенциалын көтөрү сыякты бағдарларда бір қатар оланлы жұмыстар әмелге асырылмакта. Вот такое предложение. Мы продаем исторический туризм. И вот объявился, о чем я говорила, да, что мы продаем много вариантов. То есть мы сами... И удовлетворять запросы. Добираться до каждого туриста. Над этим мы сейчас работаем. Следующая не менее интересная презентация представителя Министерства инновационного развития. Бүгін Әлікала туманда Әлікала туризм очағы маузусыдайы халқыро ілмі иқтисоди мадани марафи конференция өз ішіні бошлады. Конференцияда дүнияның 5-ті мамлекетіден келген инвесторлар, елчілер ва сайяхлар, шуныңдек республикамызның түрлі влоятлардан тәшриф бүрген мехмоллар іштірок етмоқта. Үшбу бошланген конференция хақыда хамкеспім Хилала Файзуллаева Әлікала қамызда сізні батасыл таныштырады. Хабарингиз бор, ушбу конференцияда дунёнинг кўплаб мамлакатларидан инвесторлар, элчилар ва сайёҳлар келиши кутилаётган эди. Эрталабдан Эликала туман ҳокимлиги биноси олдида чет эллик меҳмонлар тантанали равишда кутиб олинди. Чет
chetellik sayyohlar va respublikamizning turli viloyatlaridan kelgan mehmonlarni Qoraqalpog'iston Respublikasi Jo'qorg'i Kengesi raisi Iliqala tuman hokimi Saidamat Saidalimovich Avezovning shaxsan o'zi kutib oldi. Shundan so'ng mehmonlar hokimlik binosi foyesida tashkil qilingan ko'rgazmalar bilan tanishdilar. Ushbu ko'rgazmadan qadim 3000 yillik tarixga ega bo'lgan Iliqalaning o'tmishi aks ettirilgan sopol idishlar, bugungi hunarmandchilik buyumlari, to'quvchilik va tikuvchilik namunalari, o'zimizda yetishtirilayotgan qishloq xo'jaligi mahsulotlari va boshqa yana ko'plab asor-atiqalar o'rin olgan. Ushbu keng qamrovli xalqaro konferensiya haqida hamkor Stimul Service innovatsion loyihalar ilmiy tadqiqot markazi direktori Shohida Sultanova shunday deydi. Iliqala turizm o'chog'i anjumanining asosiy maqsadi bu yerdagi Iliqala hududida joylashgan qadimiy qal'alarni qayta tiklash, ularni restavratsiya qildirish hamda turizmning alohida Yevropa darajasiga ko'tarib, Yevropa turizmidagi marshrutlar xaritasiga kiritish belgilangan. Xususan ana shu ma'noda Iliqala tumani ham o'zining uzoq asrlik boy tarixini inobatga olgan holda butun dunyoda Iliqala turizm o'chog'i deya e'tirof etilmoqda. Bu tarixiy obidalarimiz asosan millatimizni faxri, millatimiz tarixi, bularni asrab avaylashimiz kerak, kelgusi avlodga yetkazishimiz kerak. Undan tashqari bitta bugungi turizmni rivojlantirish konsepsiyasida avvalambor mana shu qal'alarimiz eng asosiy omil. Bularda agarda e'tibor berilib, bularda tiklanishi, bulardan to'g'ri foydalanishda tashkillashtira olsak, o'z-o'zidan tadbirkorlik loyihalari ham kengayadi. Tadbirkorlik subyektlari kengayadi. Sayyohlar uchun tashkil qilingan ko'rgazmalar shundan so'ng Iliqala tuman hokimligining katta majlislar zalida tashkil qilingan Iliqala turizm o'chog'i mavzusidagi xalqaro ilmiy, iqtisodiy, madaniy, ma'rifiy konferensiyaga ulanib ketdi. Konferensiyada dunyoning 5 davlatlaridan kelgan sayyohlar, investorlar, elchilar va tarixshunos va boshqa ko'plab soha vakillari ishtirok etdi. Mazkur konferensiyani Iliqala tuman hokimi Saidamat Avezov ochib berdi va o'z nutqida Iliqala tumanining turizm salohiyati va bu borada olib borilayotgan ishlar samarasi, kelgusida amalga oshirilishi lozim bo'lgan vazifalar haqida to'xtalib o'tdi. O'tgan yili tumanimizda 8 million AQSh dollari miqdorida xorijiy investitsiyalar jalb qilindi. Bu demak shu xorijiy turistlardan tadbirkorlarni tumanimizga iqtisodiyotiga investitsiya kiritish bo'yicha xohish istaklari yanada ko'payib borishidan dalolat bermoqda. Konferensiya davomida Qoraqalpog'iston Respublikasi Vazirlar Kengashi raisi o'rinbosari Muratbay Jumatov hamda bir qator sohaga mas'ul vakillar, chet davlatlardan tashrif buyurgan mehmonlar so'zga chiqdi. Ham hujjat bilan 2025 yilga shakl qaror qabulining tikarlari mablag'lari belgilab olindi. Sondayoq turizm tarafi infrastrukturasini ishga turizm rivojlantiruv turizm potensialini ta'minlash, kadrlar potensialini ko'tarish sifatida mablag'larda bir qator ulanish yo'llar amalga oshirilmoqda. O'zbekiston zamini qadimdan buyuk ipak yo'li chorrahasidagi ulkan salohiyatga, tabiiy, tarixiy va madaniy boyliklarga, go'zal an'ana va urf-odatlarga ega hudud sifatida butun dunyo e'tibori va e'tirofiga sazovor bo'lgan. Bugungi kunda mamlakatimiz nafaqat siyosiy, iqtisodiy, ijtimoiy, madaniy sohalarda, balki turizmda ham yangi rivojlanish bosqichiga qadam qo'ygani chet ellik sayyohlar tomonidan ta'kidlandi. Jumladan Iliqala ham dunyo mamlakatlarining e'tiborini tortgan tarixiy maskan sifatida e'tirof etilmoqda. Bugungi kunda bu yerda turizmni jadal rivojlantirish uchun qulay iqtisodiy va tashkiliy hududiy sharoitlar yaratish, hududning ulkan turizm salohiyatidan yanada to'liq va samarali foydalanish, turizm tarmog'ini boshqarishni tubdan takomillashtirish, Iliqalaning ijobiy qiyofasini shakllantirish, sohaga investitsiyalarni faol jalb qilish, innovatsion g'oya va texnologiyalarni joriy etish, hududning madaniy, tarixiy merosi va tabiiy boyliklari targ'ibotini yangi bosqichga ko'tarish, yurtimizda kelayotgan turistlar oqimini ko'paytirishda muhim ahamiyat kasb etayotgani bugun hech kimga sir emas. Shuni ham alohida ta'kidlash kerakki, har qanday mamlakatga tashrif buyuradigan sayyohlar ular orqali o'sha davlat haqida taassurotlarga ega bo'ladi. Nafaqat iqtisodiy tomondan rivojlanish, balki millatimizni yanada dunyo tarixida
eng büyük tarixga ega ekanligimizni namoyish qila oladigan bu bizning asosiy boyliklarimiz. Ulardan biz to'g'ri foydalanishimiz kerak. Bugungi mana ko'rib turibsiz, xalqaro tashkilotlarda, xalqaro axborotlarda bu yerga jalb qilganimiz asosiy maqsadimiz ham zaminimizdagi mana shu tarixiy obidalarimizni kelgusida bugundan boshlab birgalikda yosh u qari hattoki mana yoshlarni prezidentimiz tomonidan olib borilayotgan siyosatiga asosan ham yoshlarga o'rnak bo'lib mana shu yoshlarni ish bilan ta'minlash, yangi ishchi o'rinlar yaratishga bir zamin yarata olishga harakat qilinyapti. Hech ikkilanmay aytish mumkinki, ushbu yirik konferensiya Ellikqal'a tumanida turizmni rivojlantirish va shu bilan birgalikda iqtisodiy yuksalishni ta'minlashdagi muhim qadam bo'lishi kutilmoqda. O'tkazilgan konferensiyadan keyin shahrimiz mehmonlari qadim qal'alar shahrining boy madaniy tarixi bilan yaqindan tanishish maqsadida Ayozqal'a va Tuproqqal'a madaniy yodgorliklarga yo'l olishdi. Bu haqda keyingi dasturlarimizda batafsil to'xtalib o'tamiz. Kuni kecha Ellikqal'a tumani xalq ta'limi bo'limiga qarashli 8-sonli umumiy o'rta ta'lim maktabida fan oyligi doirasida tarix va huquq fanlaridan ochiq dars o'tkazildi. Unda o'quvchilar guruhlarga bo'linib 45 daqiqa davomida tarix va huquq fanlaridan olgan bilimlari bo'yicha o'zaro bellashdilar. Noanaviy va yangi ko'rinishda o'tkazilgan ochiq darsda bizning muxbirimiz ham qatnashdi. Demak, mavzuni hamkasbim Mehribon Nuraddinova davom qildiradi. Aslini olganda tarix faniga qiziqmaydigan odamning o'zi bo'lmasa kerak. Bugun maktabda tashkil qilingan mazkur ochiq dars ham o'quvchilar uchun qiziqarli bo'ldi. Unda bilimdon yoshlar 9 yil davomida tarix va huquq fanlaridan olgan bilimlarini sinovdan o'tkazishdi. Xususan bilimdon o'quvchilardan biri Javohir Bobojonov tarix va huquq fanlarini mukammal o'rganish niyatida, chunki u kelajakda yetuk tarixshunos olim bo'lishni o'z oldiga maqsad qilgan. Biz ham hech ikkilanmay bo'lajak tarixshunosni suhbatga tortdik. Men tarix fan sohasiga qiziqishim katta bo'lganligi tufayli men 6-7-8-sinflarda bilimlar bellashuvida qatnashdim va 7-8-sinflarda tuman bosqichida 1-o'rinni olib, respublika bosqichida faxrli o'rinlarni oldim. Men bundan keyin ham izlanishlarda davom etib, kelajakda diplomat bo'lishga harakat qilaman. Maktabda Javohir kabi zehni o'tkir zukko o'quvchilar ko'pchilikni tashkil qiladi. Ular bugungi bahs munozarali ochiq darsda faol ishtirok etishmoqda. O'quvchilarning mana shunday tarix va huquq fanlariga qiziqishlari balandligiga sabab tajribali o'qituvchi Sharofat Asetova o'quvchilar bilan har bir dars jarayonida kutilmagan mashg'ulotlarni tashkil qilib boradi. Bugun o'quvchilar fanlarni mana shunday qiziqish bilan o'zlashtirishlarida Sharofat opa kabi o'qituvchilarning hissasi katta desak, aslo mubolag'a bo'lmaydi. Mana bugun Ellikqal'a tumani xalq ta'limi bo'limiga qarashli 8-chi umumiy o'rta ta'lim maktabida tarix va huquq fani oyligi doirasida 9-chi A sinfda Andijon qo'zg'aloni mavzusida ochiq dars bo'lib o'tdi. Bu ochiq dars o'quvchilarda va o'qituvchilarda yaxshi taassurot qoldirdi. Bobo isyonidagi qo'zg'alonchilarning maqsadi nima edi? Javob: kamsitishlar va jabr zulmga qarshi. Unda bizning qahramonimiz Javohir nafaqat berilgan savollarga to'g'ri javob berishga harakat qildi, balki sinfdoshlariga yordamlashishga ham ulgurgani bizni quvontirdi. Shuningdek, ushbu dars o'zgacha interaktiv usulda o'tkazilganligi bilan ahamiyatli bo'ldi. Unda qiziqarli o'yinlar, savol-javob hamda viktorinalar tashkil etildi. Shu kungacha maktabimizda ko'plab yutuqlarga erishildi. Shu jumladan yaqinda bo'lib o'tgan fan olimpiadasida o'quvchilar faxrli o'rinlarni egalladi. Shulardan biri tarix fanidan 9-sinf o'quvchisi Bobojonov Javohir faxrli o'rinni egalladi. Biologiya fanidan Berdiyeva Munisa faxrli 2-chi o'rinni egallab, viloyat bosqichiga yo'llanma oldi. Ma'lumot o'rnida aytadigan bo'lsak, maktab o'quvchilari nafaqat tarix, shu qatori boshqa fanlardan ham a'lo baholarga o'qishadi va tuman respublika miqyosida o'tkaziladigan fan olimpiadalari va sport musobaqalarida faxrli o'rinlarni egallashgan. Bu haqda maktabning bilimdon o'quvchilaridan biri deydi. Bugun bizning 8-chi umumiy o'rta ta'lim maktabimizda tarix va huquq fan oyligida ochiq dars bo'lib o'tdi. Ochiq darsda biz Andijon qo'zg'aloni mavzusida o'tdik bu ochiq darsni. Bu ochiq darsda bizlar ko'plab bilimlarga ega bo'ldik. Kelajakda bu bilimlar albatta bizga asqotadi.
Дар хакикат бундай билимга чанқоқ иқтидорли ўқувчиларни ҳар жиҳатда қўллаб-қувватлаш, уларнинг билим ва кўникмаларини оширишга кўмаклашиш бугуннинг долзарб масалаларидан биридир. Tarix fani o'qituvchimiz Asetova Sharofat bu darsni a'lo darajada o'tib berdi. Biz o'quvchilar ham bunga munosib ravishda qatnashdik. Biz bu bilimlarni fan olimpiadalarida foydalanib yuqori o'rinlarni egallashga harakat qilamiz. Ayniqsa yurtimizda har oyda o'tkaziladigan fan oyligi va ushbu fan oyliklari doirasida o'tkaziladigan qiziqarli ochiq darslar mamlakatimizda Javohir Bobojonov kabi aniq maqsadlarga ega yoshlarni safi kengayishiga, ularning kelajakda tanlaydigan kasblarga poydevor bo'lishi shubhasiz. Biz ishonamizki, qahramonimiz albatta o'zi istagandek tarixshunos bo'ladi. Sababi kundan-kunga turistik maskaniga aylanib, dunyo e'tiborini tortayotgan qalalar shahri Ellikqal'aga kelajakda Javohir kabi aniq maqsadli yoshlar albatta kerak. Dukchi Ishonning asl ismi kim edi? Men buni o'zim tezlik bilan javob beraman. Dukchi Ishonning asl ismi Muhammad Ali. U 1846-1898 yillarda yashagan. Navbatdagi lavhamiz Ellikqal'a tumani xalq ta'limi bo'limiga qarashli 1-sinfli umumiy o'rta ta'lim maktabida boshlang'ich sinflarga ona tili fanidan o'tkazilgan ochiq darsdan tayyorlangan. Kuni kecha Ellikqal'a tumani xalq ta'limi bo'limiga qarashli 1-sinfli umumiy o'rta ta'lim maktabining boshlang'ich sinf o'quvchilariga ona tili fani o'qituvchisi Barno Qobulova tomonidan unli tovushlar va harflar mavzusida ochiq dars mashg'uloti o'tkazildi. Ma'lumot o'rnida shuni aytish lozimki, ushbu maktabga 2019-2020 o'quv yilida boshlang'ich 1A sinfiga 28 nafar o'quvchilar qabul qilingan edi. Ushbu jajji o'quvchilar o'quv yili boshidan boshlab 4 oy mobaynida alifbo kitobi yordamida o'qishni, yozishni o'rgandilar va hozirda ular ona tili fanini chuqur o'rganmoqdalar. Shosh shahar, sen tinchlik qo'ng'irog'i, sen ozodlik kuyisan, sen mehrning o'chog'i, sen oftobning uyisan. Men bayvon, Toshkent shahar. Juda to'g'ri. Toshkent qanday shahar ekan? Baxtiyor. O'zbekistonning poytaxt shahari. Barakalla, poytaxt shahri bo'lgani uchun bosh shahar deb aytganmiz, shundaymi? O'tkazilgan ushbu ochiq dars davomida o'qituvchi tomonidan o'quvchilarga mavzu yuzasidan ko'plab ma'lumotlar berish barobarida ularni darsga yanada qiziqishni oshirish maqsadida turli o'quv metodikalari va zamonaviy texnologiyalardan keng foydalanildi. Darhaqiqat, o'quvchilarga dars davomida bunday ilg'or metodlardan foydalanish, fanlarni o'qitishda sifat samaradorlikni oshirish, sohadagi mavjud o'ziga xoslikni, yangilikni namoyon etadi va albatta o'quvchilar o'tirgan mavzu yuzasidan kengroq tasavvurga ega bo'lishiga yordam beradi. Barakalla. Mana hozir sizlarga ulli tovushlarni tagina chizamiz. Poytaxt deganda qaysi harf? Yana shahar so'zidachi? Ochiq darsni malakali o'qituvchilar kuzatib, tahlil qilib borishdi. Bu esa o'quvchilarning darsda yanada faol bo'lishga, o'qituvchilarga shu vaqtgacha o'rgangan bilimlarini namoyon qila olishlariga undagan bo'lsa, ajab emas. Ellikqal'a tumani xalq ta'limi bo'limiga qarashli 1-chi umumiy o'rta ta'lim maktabiga bu yilgi 2019-2020 o'quv yilida 1A sinfiga 28 nafar o'quvchi qabul qilindi. O'quvchilar yil boshidan 3-4 oy mobaynida alifbe tayyorgarlik davrini o'tkazib, 3-chi chorakdan o'qish va ona tili darslarini boshladilar. Bugun biz 1A sinfi darsida ona tili fanidan ochiq dars mashg'ulotini o'tkazdik. Mashg'ulotimiz mavzusi unli tovushlar va harflar. Dars mobaynida o'quvchilar unli tovushlar va ularning yozilishi haqida bilimga ega bo'ldilar. Unli tovushlarning so'zlarning hosil bo'lishida, yozilishida o'rni va ahamiyati haqida bilib olishdi. O'quvchilarimiz kelajakda yetuk bilimga ega bo'lib, vatanimiz taraqqiyoti uchun hissa qo'shadigan bilimlari bilan yurt ravnaqiga hissa qo'shadigan munosib farzandlar bo'lib yetishiga tilakdoshmiz. Buning uchun biz o'qituvchilar ham qo'limizdan kelganicha davr talabiga mos holda yangi pedagogik texnologiyalardan foydalanib,
dars mashg'ulotlarini tashkil qilamiz. Bir so'z bilan aytganda, bu va bu kabi ochiq darslarni tashkil qilishdan asosiy maqsad o'sib kelayotgan yosh avlodni tilimizni mukammal bilishga, milliy o'zlikni anglashga, qadriyatlarni e'zozlashga o'rgatish barobarida o'quvchilarda til o'rganishga bo'lgan kompetensiyalarni shakllantirishdan iborat. Ellikqal'a tuman xalq ta'lim bo'limiga qarashli 1-o'rta ta'lim maktabida jami 418 o'quvchi tahsil olib kelmoqda. Mana shu 418 o'quvchiga 42 oliy ma'lumotli o'quvchilarimiz ta'lim tarbiya berib kelmoqda. Hozirgi kunda ushbu bizning maktabimizda barcha fanlar bo'yicha to'garaklar mavjud bo'lib, ularda oliy ma'lumotli 1-chi oliy toifa o'quvchilarimiz muntazam ishlab kelishmoqda. Mana yaqinda tumanimizda bo'lib o'tgan 3-chi tur olimpiadada fransuz tili fanidan bitta o'quvchimiz faxrli o'rinni olib, respublika miqyosiga chiqdi. Qolaversa, prezidentimizning 5 tashabbusi bo'lmuş, 1-chi tashabbus bo'yicha jismoniy tarbiya yo'nalishi bo'yicha o'quvchilarimiz futbolda tumanimizda 1-chi o'rinni olib, respublika miqyosiga chiqdilar va respublikada yaqinda 2 kun bo'ldi musobaqada qatnashib, 16 tumanning ichida faxrli 3-chi o'rinni olishga muvaffaq bo'ldilar. Mana shu o'quvchilarimizdan bizlarni hali talablarimiz, ulardan kutgan orzu-umidlarimiz katta. Mana bizni 1-chi umr ta'lim maktabi juda ajoyib kadrlar yetishib chiqqan. Mana shu maktabimizdan respublika miqyosiga, tuman miqyosiga borib ishlab kelayotgan katta-katta lavozimda shu yerni bitirib ketgan insonlar mavjud. Biz ishontirib aytamizki, kelgusida bundan keyin ham ana shu 2019-2020 o'quv yilida, mana bu yangi yil kelib kelgandan keyin ham farzandlarimiz bundan-da katta bilimlarga ega bo'lib, bizning Ellikqal'a tumanimizni xalq ta'lim bo'limining orzularini ro'yobga oshirib, respublika miqyosida ham faxrli o'rinlarni olishga ishonamiz. Va ana shu bolalarga bilim berishda bizning o'qituvchilar jamoasi faol qatnashib, o'zlarini bor bilim salohiyatlarini berishlariga men ishonaman va va'da berib qolaman. Ayni damgacha sizga yetkazmoqchi bo'lgan xabar va lavhalarimiz ana shulardan iborat edi. Dasturlarimizni kuzatishda davom eting. ETV'da ko'rishguncha omon bo'ling. Unutmang, biz hamisha siz bilan birgamiz.